Assalomu alaykum hurmatli do'stlar. Bugun ko'rsatadigan 300 manat mashina ko'rinishda 300 ma, ya'ni 16 yillikka 19 16 60 ga 19 yillik 3 razmerda 300 masi. Video davomida kuzatib borsalaringlar albatta sizlarga razmerlari bilan ko'rsatib, har bir xonalar razmerlari bilan ko'rsatib tushuntirib o'tishga harakat qilamiz do'stlar. Umumiy ko'rinishi bu. Bu devor ko'tib ko'rinishi ko'rib turganda fundament qo'yilishi mana shunday ko'rinishda joylashgan fundamentlari homestlarga yani chizmani ko'rsatib o'taman xonalarni razmerlari bilan ko'rib turganlaringizda 16x60 bu yog'i bu yer esa 19x50 o'lchamdagi 300 masi ko'rib turganlaringizdek chiroyli 300 masi joylashgan. Yani bismillahir rohmanir rohim deb kirgan darvozaxona. Darvozaxonamiz 3x60 o'lchamda eniga bo'yiga ketgan bu yog'i uzunligi. Kirganimizda ya'ni o'ng tomonda 2 ta xona var, chap tomonda katta asosiy uy joylashgan. Kirganimizda o'ng tomondan boshlaydigan bo'lsak, o'ng tomonda chiqqan zina var. Zinadan o'tganimizda 2 metrga 1,20 o'lchamdagi, ya'ni koridorimiz var. Bu fundament ko'rinishi. Devor eshik romlarini ko'rsataman. Ko'rganingizda o'ng tomonga yana burilganimizda 3,40 ga 3,10 o'lchamdagi bitta xona joylashgan. Koridorimiz to'g'ri esa 4,90 ga 3,20 o'lchamdagi yana bitta katta xona joylashgan. Xona bu uydan chiqqanimizdan keyin, ya'ni bu vremenka sifat qurilgan. Bu uydan chiqqanimizda asosiy uyga kiradigan bo'lsak, asosiy uyimiz kirganimizda ya'ni 3,60 ga katta xol, 6,50 o'lchamdagi katta xol joylashgan. Katta xolimizdan o'tib, o'ng tomonga burilganimizda oshxona oshxonamiz ya'ni 2,70 ga 5,10 o'lchamdagi katta oshxona joylashgan. Oshxonadan chiqqanda oshxona yonida umumiy hammom, ya'ni 2 metrga umumiy hammom ko'rib turganlaringizda 2 metrga 2,30 o'lchamdagi umumiy hammom joylashgan. Uning yonida kattalar yotoqxonasi var. Kattalar yotoqxonasi 3,40 ga 5,10 o'lchamda kattalar yotoqxonasi joylashgan. Ichida dushovoy kabinasi ham bor, ya'ni 1,60 ga 2 metr o'lchamdagi dushovoy kabina joylashgan. Bular hammasi fundamentlari, asosiy fundamentlari 40 santimetrdan. Mana bu перегородка 30 santimetr i mana bu 30 santimetrdan, mana ikkita перегородка esa 20 santimetrdan joylashgan. Agar rasmlar qira ko'rinayotgan bo'lsa, albatta Telegram kanalimizga o'tsangiz, mana bu yerda Telegram kanalimiz o'tib bemalol tiniq rasmlarni, kattalashtirilgan variantda rasmlarni olib foydalansangiz ham bo'ladi do'stlar. Xullas bu yerdan o'tganimizda yoniga o'tganimizda maydonda bitta xona joylashgan, ya'ni 5 metrga 3,70 o'lchamdagi yana bitta katta xona joylashgan. Bu yerda yonida ya'ni 3,70 ga 5 metr o'lchamdagi yana bitta xona joylashgan. Bu xonani yonida kichikroq, ya'ni bolalar xonasiga mo'ljallab 3,60 ga 3,40 o'lchamdagi xona ham joylashgan. Bu yerda bemalol so'ri qo'yib choy ichib televizor ko'radigan joy qilsangiz ham bo'ladi. O'tirib hangar qilib oilaviy katta hol joylashganligi sababli hovlimiz shu aytganda 16x60 ga ya'ni 19x50 o'lchamdagi hovliga joylashgan, ya'ni 3,5 sotixga yaqin yerga 4 sotixga qursangiz ham bo'ladi bu narsani. Chiroyli qilib bu fundament ko'rinishlari. Bitta mana bu eshik romlari joylashganlari hammasi Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Rasmlarni bemalol foydalansangiz ham bo'ladi. Bu esa seysmopoyisk aylanasi 3D variantlarini ham hozir ko'rsatib o'tib ketamiz. Agar uy chizdirmoqchi bo'lganlar, faqat biz chizib beramiz. Mana shunday ko'rinishda tom qismini chizib bermaymiz biz. Mana shunday ko'rinishda chizib beramiz fundamentlari, devori, seysmopoyisk. Mana shunday qilib chiroyli qilib ko'rinishlarini chizib beramiz. Mana bu devor ko'rinishlari ko'rib turganlaringizdek
bu ise fundamentte görünüşü. Bana bu darvaza xona. Bu durganlarını bana fundament koyuyor yani. 40 santimetre balantlik takıgamız bu fundament. Eğer sizlerge kandem aklı olsa bir mola sizler balantrak ham kısaylarin buladı. Yani 70 santimetre. 50 santimetre kısaylarin buladı. Dostlar kanalımızga o'tinglar, Telegram kanalımızga albatta olib foydalansangiz ham bo'ladi, ma'qul bo'lgan bo'lsa bu. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelgusi videolarimizda ko'rishguncha. Videoni tayyorlab biz bilan bog'lanish uchun har bir kanal, Telegram kanalı, Instagram ssılkalarımızı kaldıramız. Bir malı uçlayayım mümkün.